tadbirkorlik faoliyatini ishlab chiqarish va infratuzilmani rivojlantirish uchun eng zarur resurs mablag' hisoblanadi. Shu sababli bo'sh mablag'larni jalb qilib, ularni kredit sifatida tadbirkor va investorlarga taqdim etadigan tijorat banklarining iqtisodiy jarayonlardagi roli juda katta. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan video selektorda mamlakatimiz prezidenti qayd etganidek, ko'rilgan tizimli choralar natijasida oxirgi 2 yilda banklar tomonidan investitsiya loyihalarini kreditlash ko'lami sezilarli darajada kengayib, kredit portfeli jami 3.2 barobar oshdi. Hududlarni rivojlantirish dasturlari doirasida 6400 ta loyiha uchun 27 trillion so'm kreditlar ajratildi. Ammo bank tizimida ijobiy natijalar bilan birga qator muammolar ham mavjudligi alohida ta'kidlandi. Mijoz bank uchun emas, balki bank mijozga xizmat qilishi kerak degan tamoyil to'la ishlamayotgani aytib o'tildi. Joriy yilda prezidentning virtual va xalq qabulxonalariga bank sohasi bo'yicha 24 mingdan ziyod murojaat kelib tushgani buning yaqqol tasdig'idir. Aholi soniga nisbatan ayniqsa Navoiy, Jizzax, Andijon va Buxoro viloyatlaridan shikoyatlar ko'p tushgan. Muammoli kreditlar hajmi jami kreditlarning 1.8% dan kam miqdorni tashkil etmoqda. Bu jahon amaliyotiga ko'ra me'yor ko'rsatkich hisoblansa-da, tijorat banklari imkon qadar muammoli kreditlarni undirish bo'yicha choralar ko'rishi zarur. Hududlar kesimida muammoli kreditlar asosan Toshkent shahri, Qashqadaryo, Buxoro va Toshkent viloyatlariga to'g'ri kelmoqda. Muammoli kreditlar faqat banklar va qarzdor korxonalarning muammosi emas. Bu masala bilan qarzdor korxonalarning yuqori tashkiloti bo'lgan kompaniya va uyushmalar rahbarlari, hududlar hokimlari ham shug'ullanishi va javob berishi kerak, dedi davlatimiz rahbari. Banklarning kredit berish uchun resurslarni jamlashdagi faolligi yetarli emasligi ham jiddiy kamchiliklardan. Aholi va yuridik shaxslarning bo'sh mablag'larini bank depozitlariga, birinchi navbatda muddatli va jamg'arib boriladigan depozitlarga jalb qilish banklarning moliyaviy barqarorligini oshirish imkonini beradi. Yig'ilishda hokimlar va tarmoqlar tomonidan ayrim loyihalar puxta ishlab chiqilmagani oqibatida bir qator obyektlar o'z vaqtida ishga tushirilmagani va kreditlarni qaytarish kechikayotgani muhokama qilindi. Jumladan Toshkent, Samarqand, Buxoro, Jizzax, Surxondaryo viloyatlarida va Qoraqalpog'iston Respublikasida kredit mablag'lari ajratilgan ayrim investitsiya loyihalarini amalga oshirish haligacha boshlanmagani tanqid qilindi. Uy-joy fondini ta'mirlash va turar-joy binolarini barpo etishga qaytarish manbalari va imkoniyatlari to'liq o'rganilmasdan, kreditlar ajratilishi natijasida umidsiz qarzlar ko'paymoqda. Bugungi kunda xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari va ko'p qavatli uy-joylar qurilishi bo'yicha muammoli kreditlar mavjud. Shundan Toshkent shahriga 32 milliard so'm, Qashqadaryo viloyatiga 27 milliard so'm, Andijon viloyatiga qariyb 20 milliard so'm va Buxoro viloyatiga 14 milliard so'm muammoli kreditlar to'g'ri keladi. Markaziy bank, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyat hokimliklari va Toshkent shahar hokimligi bilan birga ushbu holatlarni bartaraf etish yuzasidan aniq chora-tadbirlar ko'rishi zarur. Prezidentimiz tijorat banklari tomonidan xalqaro moliya institutlari kredit liniyalarini jalb etish va ularni to'liq o'zlashtirishni faollashtirish lozimligini qayd etdi. 2019 yilga boshlanadigan investitsiya loyihalarini moliyalashtirish uchun xalqaro moliya institutlari va xorijiy banklarning kredit liniyalarini jalb qilish yuzasidan aniq topshiriqlar berdi. Tijorat banklari ustav kapitali asosan davlat ulushi hisobiga oshirilib, xususiy sektor mablag'lari deyarli jalb qilinmagani jiddiy tanqid qilindi. O'tgan 2 yil mobaynida davlat tomonidan banklarning kapitaliga qariyb 1 milliard dollar miqdorida mablag'lar ajratilgan. Ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaramasdan davlat ulushiga ega deyarli barcha banklar, jumladan Qishloq qurilish bank,
Sanoat Qurilish Bank, Asaka Bank, Agro Bank, Mikro Kredit Bank, Aloqa Bank va Ipoteka Bank Ustav kapitalida jismoniy va yuridik shaxslarning aksiyalari ulushi keskin kamaygan. Tijorat banklarining kuzatuv kengashlari banklarning strategik rivojlanish yo'nalishlarini belgilash va faoliyatini yaxshilash bo'yicha yetarli ishlarni amalga oshirmayapti. Shu bois Markaziy bank, Iqtisodiyot vazirligi davlat tasarrufidagi banklarning kuzatuv kengashlari faoliyatini tanqidiy o'rgangan holda ularning tarkibini tubdan qayta ko'rib chiqish va samaradorligini oshirish vazifasi topshirildi. Tadbirkorlikni rivojlantirish, aholini ish bilan ta'minlash maqsadida mikrokreditlar hajmini keskin ko'paytirish, bu borada kredit berish tizimini soddalashtirish bo'yicha topshiriqlar ham berildi. Yig'ilishda prezidentimiz ko'targan muammolar, muhokama qilingan masalalar yuzasidan mutasaddilarning axborotlari eshitildi.